Assalomu alaykum, azizlar. Mana navbatdagi velosipedimiz bitib chiqdi. Bu ham Germaniya mahsuloti. Xo'p, oldilari generatorli, faralari ksenon. Xo'p, qosqonlari piramida 2 qavatli, спица lar нержавейка, nihoyatda qalin, baquvvat qilib ishlangan ekan. Xo'p, orqa скорость lari 8 tali. Mana holatlari nihoyatda yangi. O'zi ham juda katta velosiped ekan. Bo'yi baland akalar minsa, nihoyatda bir mazza qilib minadigan velosiped ekan. Mana holatlari nihoyatda yangi. Xo'p, ramalari duralumin. Juda mazza qilib minadigan bo'lib chiqibdi velosipedimiz. Xo'p. Shunaqangi velosipedlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 90 303 20 21. Manzilimiz O'qchi 4 ko'chadan chapga burilganda eski Shanxay oshxonasini ro'parasi. Marhamat qilib tashrif buyuraverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat.